Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziz mu'min musulman birodarlar, Alloh taolo sizlardan rozi bo'lsin. Safarda yurgan akalarimiz, opalarimiz, singillarimiz, onaxonlar, aka-uka birodarlarimiz, Alloh taolo sizlarni safaringizda bexatar qilsin va oila a'zolariga yorug' yuz bilan qaytishlarni Alloh taolo nasib qilsin. Topgan pulingizga Alloh baraka bersin va shu bilan birgalikda umringizda ham Alloh barakotli qilsin. Birodarlar, bu videoroligimizdan maqsadimiz, bu videorolik bilan sizlarga murojaat qilgan sababligimiz mana shu musulmon xalqimiz shu kunga qadar juda ko'plagan muhtojlarni hojatini chiqardilar. Va qanchalagan muslimalar, musulmonlar, birodarlarimizning uyi yo'q edi. Uyli bo'lishdi. Qanchalagan nogironlarimiz kalaskasi yo'q edi, kalaskali bo'ldi. Qanchalagan betoq bemorlar yotganida Indiyaga borib, Turkiyaga borib, lichini olib, Alloh taolo shular sabab chiqilib, sog'ayib, tuzalib va oilasiga xursandchilik bilan qaytishdi. Albatta, buni sababchisi muhim masalasida bosh turgan mana shu bloger ukalarimiz, akalarimiz va mana shu xalqimiz, musofir yurtda yurgan va vatanimizdagilar mana shu video roliklarimizga befarq qolmasdan bizning video roliklarimizni ko'rganda qaysi muhtojni kim chiqaradigan bo'lsa shunga befarq bo'lmasdan o'zini xayr ehsonlarini yuborayotgan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz bor. Demak, bugungi kunda muhtojlarimiz hojati chiqyapti. Uysizlar uyli bo'lyapti. Nogironlar o'ziga avarachalarga ega bo'lishyapti. Shu bilan birgalikda bugun birodarlarimiz Allohni bo'lmish masjid, Allohni uyi bugun sizlarga muhtoj bo'lib qoldi birodarlarim. Muhtojlik qanday deydigan bo'lsangiz, mana shu Seydug'um xalqi bilan birgalikda hammalarimiz shu yerga mehnat qilib, mana bir qancha oy oldin boshlangan masjidni mana bugun bitirdik, alhamdulillah. Bu masjidimiz jami masjid 12 ga 28 kvadratda 300 kvadrat kattaligi. Hammalarimiz qo'limizdan kelganimizcha darag'imizmi, himmatimiz qilib, yordam qilib, mehnatimiz bilan mana shu darajaga yetkizdik. Barcha mana shu xalqimizdan Alloh rozi bo'lsin. Undan tashqari Rossiyadagi birodarlarimiz ham bu bizi sa'y harakatimizga befarq qolmasdan o'zini xayr ehsonlarini yubordilar. Birodarlar, mana shu bugungi kunda shu masjidni istishga kelganda oqsab qoldik. Birodarlarimizda berib bugunga kelganda mana shu isitishlik ham bir ozgina pul bilan emas, balki konditsionerni kattasicha qimmatroqligi uchun kelinglar, shuncha insonlarga yordam qilgan birodarlarimiz bor, shuncha yordam qilgan opa singillarimiz bor, bugun Allohning uyiga ham yordam qilar degan maqsadda, umidda mana shu yaxshi savob ishni sizlar bilan birgalikda baham ko'raylik degan maqsadda sizlarga video murojaat qilyapmiz. Opalarimiz, singillarimiz, aka-ukalarimiz, bizlarni ko'rib turgan bo'lsangiz, Alloh taolaning uyiga bir so'm beradigan bo'lsangiz, o'rnini Alloh ziyoda qilib to'ldiradi. Bu Allohning va'dasi bor, birodarlar. Birodarlar, Alloh taolaning huzuriga borganda Allohning uyini muhtoj qilib tashab qo'yib boradigan bo'lsak, Allohning huzurida qanday qilib qaysi yuz bilan qaraymiz, birodarlar? Bugun mana shu savob ishlarga sizlarni jalb qilib, mana shu savob ishlarga sizlarni ham murojaat qilib, billa shu Allohning uyini istadigan bo'lsak, mana bu masjidda oqsoqollarimiz bor, yoshgina bolalar bor, ta'lim oladi, dars olishadi. Mana shularga sharoit, issiq sharoitlar qilib beradigan bo'lsak, alhamdulillah o'ta yaxshi bo'ladi, birodarlar. Chunki masjidni ikki xil holatda obod qilishlik bor ekan. Biri jamoat bilan bo'lsa, biri molimiz bilan. Ya'ni molimiz bilan obod qilishlik deganda masjidni rang-barang qilib bo'yashlik emas, balki mana shu jamoatga sharoit qilib berishlik. Mana bir qancha birodarlarimiz juda ko'p mana usulitr kolonkalarga yordam qilishdi. Alloh rozi bo'lsin. Lekin bugun isitishlik ekta usulitr olishligimiz kerak. Mana shunga birodarlar befarq qolmasizlar degan umiddamiz. Mana bizning Bozor Qo'rg'on rayonimizdagi Hadiya Qamxo'r dagi birodarlarimiz ham bu masjidimizga befarq qolmadi. O'zini hissalarini qo'shib juda katta yordamlar qildi. Mana shu Hadiya Qamxo'r birodarlarimizni ham Alloh rozi bo'lsin. Qanchalagan insonlarga yordam berishyapti. Sizlar sabablik shular boshqosh bo'lib sizlarni omonatingizda o'z o'rniga va o'z egalariga topshirib beryapti. Mana shu Sanjarbek ukamizdan ham Alloh rozi bo'lsin. Buni aytishligimdan maqsad, men shaxsiy guvohi bo'lgan ko'p xayrli, yaxshi ishlarni qilib kelyapti. Alloh taolo mana shunday ukalarimizni ko'paytirsin.
Alloh taolo mana shunday ukalarimizni ishlarini Alloh o'zi o'nglab, mana shu xalqimizdagi musofir yurtdagi birodarlarimizni umrlarini barakotli qilsin, rizqlarini ulug' qilsin. Alloh taolo topgan puliga baraka bersin, oila a'zosiga eson-omon yorug' yuz bilan qaytib kelsin. Mana shu bizning video roligimizga befarq qolmaysizlar degan umiddamiz. Mana shu ikkita konditsionerga biz karta raqamlarimizni qo'yamiz ekran ostiga, o'zingizlarda himmatingizda jo'natasizlar degan umiddamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.